Assalomu alaykum, SHou Biznes Olami kanalimizga xush kelibsiz. Bo'ldi, barakasini bersin bo'ldi. Bo'ldi, ochaveraman. Ochaveraman. Ha, ochaver, ochaver. Eshiklarni xulab olinglar. Yangi pulim ko'p deyaptilar, ochiringlar deyaptilar. Mana. Mana qo'ysak. Pasport chiqib ketadi, rostmi? Tez ochiling. Bo'ladimi? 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 Mana yana bitta tushadi. Voy, telefon qilishgan bo'lsin, faqat bilan chiqib ketdi. Voy, xudo, nasi bariki bo'lsin, bu qilib bo'pti. Ishini oling, men, oling. Voy!